Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Navbatdagi YouTube podkastimizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum, Murod aka. YouTube jonli Xushvaqt bo'ling. podkastimizga xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling. Bugungi YouTube'da muloqotimiz adenoid kasalliklar, lor kasalliklarini hujayra darajasida operatsiyasiz davolash bo'yicha qisqacha ma'lumot beramiz. Murod aka, YouTube'dagi kuzatuvchilarimiz uchun o'zingizni tanishtirsangiz qisqacha o'z haqingizda. Ismim Murodil Sharipov, Toshpo'latovich, oliy toifali lor vrachman. Taxminan 40 yillardan beri faoliyat yurgizaman. Ham konservativ hamda jarrohlik yo'li bilan lor a'zo kasalliklarini davolaymiz. Bugungi temamiz esa shunga taalluqli, ya'ni hujayra darajasida ko'pchilikni qiynayotgan adenoid to'qimalari to'g'risida. Rahmat. Odatda adenoid xalqimiz tilida burundagi go'sht deydi. Buni ham darajalari bor. O'sha limfoid to'qimaning proliferatsiyasi hisobidan bo'ladi. Adenektomiya, ya'ni o'sha go'shtlarni kesib olib tashlash tavsiya qilinadi. Biz esa hujayra darajasida adenoidni davolayapmiz. Juda ko'p bemorlarimiz shifo topishyapti. Shuni qisqacha o'zi adenoid nima, u kelib chiqish sabablari, adenoid borlarni biz qanaqa qilib qanaqa simptomlardan bilamiz? Adenoid to'qimasi bu insonga kerak bo'lgan himoya funksiyasini bajaruvchi limfa to'qimalarning bir bo'lagi. Tanamizda eng kattasi bu tanzilit bo'ladigan bo'lsa, qolgani 3 tasi quloqni to'g'risida, eshituv nayini to'g'risida joylashgan 2 ta tubar deyiladi va bittasi burunning oxirgi qismida, burun halqum qismida joylashgan, miyani asosiga o'rnashgan adenoid to'qimasi. Ya'ni bular insonni o'ziga shu kirib tashqaridan havo orqali, ovqat asosan havo orqali, lekin tomoqdagilar ovqat orqali kirayotgan yot jismlarda, mikroblarda, boshqalarda ushlab qolib, uni organizmdan tozalab chiqarib olishni ta'minlab beradi. Faoliyati shundan iborat. Ya'ni ko'pchilik holatlarda, ayniqsa qish kunlarida, sovuq holatlarda, yosh bolalarda ayniqsa shu gripp bo'lgandan keyin burunning ichi harakat birinchi shundan boshlanadi. Burundan boshlanadi, rinitdan boshlanadi. Shu beparvolik sababli yoki bo'lmasam vaqtida davolanmasa, o'sha yerda mikroblar tushib qolib, o'sha narsalarni ichidagi a'zolarni yiring holatiga oldin kataral bo'ladi, sirroz va oxiri yiring holatiga tushadi va uzoq vaqt davolamagandan keyin haligi oqib kelaveradi va adenoid to'qimasining kattalashishiga olib keladi. Bu o'zi tabiiy ravishda bor to'qima shamollash hisobiga o'z hajmini kattalashtirib yuboradi. Endi kattalashtirgandan keyin shu nafas yo'lida joylashganligi uchun, burunning oxirida joylashganligi uchun o'sib kelib burun yo'lini to'sishga harakat qiladi. Shu darajasiga qarab turib, odamda ham kechqurun uxlaganda nafas olishi ham o'zgaradi. 3-4 darajasi bekilib qoladi-da. Hali bola iloji yo'q, burundan nafas ola olmasdan og'zini ochadi. Shunday qilib yosh bolalar ko'pini adenoid shakli deyiladi. Shunday qilgan holatda hali shakli o'zgarib qoladi. Adenoid litso. Adenoidning yuzi, adenoidning yuzi. Ko'rmasdan ham shunday qarasangiz, shakliga qarab turib, adenoid katta bo'lib ketibdi deysiz. Ya'ni buni haqiqatan eskidan davolanib kelgan, mahalliy davolab, antibiotiklar bilan davolab, yuvib, tozalab, jarrohlik yo'li bilan davolanib kelinadi. Hammasini o'zini sharoitiga qarab, shuning uchun bizni aytgan uslubimizda darrov jarrohlikka yugurmasdan shu hujayra darajasida davolash ko'proq afzal deb bilyapmiz. Chunki o'sha tanaga kerakli bo'lgan narsa. Ya'ni haddan tashqari kattalashib, qaytalanmaydigan to'qima holatga yetib, hali rubsovaniya bo'lib yoki masalan biriktirish to'qima bo'lib ketsa, unda iloji yo'q bo'lib qoladi. Lekin shunda ham 3-4 marta kurs olgandan keyin sekin-sekin astalik bilan pasayib o'z holatiga keladi. Asosiy hozir ko'proq shu holatda davolanyapti. Tushunarli. O'zi boya aytdingiz, haqiqatan Valder halqalari deyiladi. O'sha 6 ta bo'ladi. O'sha lokatsiyasi bo'yicha bular biz ham endi hujayra darajasida ko'p davolaganimizdan keyin ozgina shu limfoid to'qimani o'zi nima, bu qanaqa paydo bo'ladi degan, chunki bizda sohaga ham juda kerak. Chunki o'sha organizmda 500 dan ortiq limfa tugunlar bor. Bu ham o'sha adenoid ham, tanzila ham, o'sha Valder halqalari ham limfoidning to'qima.
O'sha yaqin bo'ladi. Sostav jihatdan ular aytganingizdek organizmga juda ham muhim, kerak. Darvoza vazifasini bajaradi. U darvozani kesish bilan bir qanaqadir yechim bo'lmaydi. Chunki повторно yana shamollasa boshqa bo'lagida yana o'sib kelib, yana go'sht o'sibdi deb shikoyatlar ko'p bo'lyapti. Shuning uchun bizning klinikamizda operatsiyasiz hujayra darajasida davolanamiz. Bu qanaqa bo'ladi? 6-7 kun davomida inyeksiyon ukollar qilinadi. Plus traditsion lor vrachlarimiz yuvishadi. Qo'shimcha preparatlar bilan davolaymiz va 40 kundan keyin yana ikkinchi kursga kelishadi. Shu odatda 2-3 kursdan keyin bu adenoidlar kichrayib, bolamiz oldin xurrak og'zini ochib uxlardi. Ancha yaxshilandi degan ko'p odzivlarni berishyapti. Qolaversa, bizni hujayra darajasida davolashning o'ziga xos afzalliklaridan bittasi biz gormonal preparatlar umuman ishlatmaymiz. Ya'ni adenoidni davolashda biz gormonal preparatlar qo'llamaymiz. Keyin operatsiya qilib bizga ham murojaat qilgan bemorlar bor. O'sha bitta bo'lagini adenoidni limfoid to'qimani kesib olib tashlagan, lekin повторный o'sha rost bo'lgan o'sha limfoid qaytalanish yana og'zini ochib uxlayapti, yana nima bo'lyapti yoki qaytalanish bo'ladi. Adenoidni olib tashlagan, bolam tez-tez shamollaydigan bo'lib qoldi. Qo'shimcha rinit yoki bo'lmasam allergiyaga moyillik bo'lib qoldi. Bu ham chunki o'sha kerakli limfa bezlarini olib tashlash natijasidagi asoratlar hisoblanadi. Shuning uchun bizni metodika orqali davolashda tig' tegizmasdan operatsiyasiz bor o'sha limfoid to'qimasini, ya'ni darvoza vazifasini bajaradigan limfoid to'qimasini yana qayta o'z holiga kelishiga sabab bo'ladi. Ba'zi bolalarda 2-3 kursda, ba'zilarda ko'proq kurs talab qilishi mumkin, chunki bu hayot tarziga ham bog'liq. O'sha shamollatishga ba'zi ota-onalar ham marojniy berib qo'yishyapti bitta kurs bizni olib yoki boshqa ranglik ximikatlar berishyapti. Bu albatta bizni davolash samaradorligini pasayishiga sabab bo'ladi. Lekin shundoq bo'lsa ham bizning natijalarimiz 80-90% bolalarda samarali ishlayapti. Real holatlarda aytadigan bo'lsak, 5 yoshlik qizchamiz shu ikkita kurs muolajadan so'ng уже aytayapti. Bilindi bolalar tez-tez shamollaydigan edi, lekin shamollamayapti. Og'zini ochib uxlardi, уже ikkita kursdan keyin yaxshi samara berdi deb ota-onasi o'zi otib beryapti. Shu o'rinda yana bir aktual narsani aytib ketish kerak. Adenoid litso deb bu kishi o'zlari aytdilar. Bolalarda ko'pincha e'tiborsiz qoldirishadi. Bu birinchidan og'iz orqali nafas olgandan keyin burun orqali nafas olish qiyinlashgandan keyin bolalarda surunkali gipoksiya miyada rivojlanishiga ta'sir qiladi. O'zlashtirishi, tez-tez kasal bo'lishi yoki bo'lmasam kognitiv rivojlanishiga, hattoki stomatolog o'rtog'imiz bilan bir gaplashganimizda o'sha adenoid bolalarda jag'ning rivojlanishi ham orqada qolar ekan. Bu mandibulus o'sha pastki jag'da o'sha kalta bo'ladi. Bolalar majbur bo'ladi timin blokni taqishga. Chunki pastki jag pastga tortib qoladi. Bu ko'pincha shu adenoidning ham asoratlari deb aytishdi. Shuning uchun bu nafaqat ko'p kasal bo'lish, shamollash, balki o'sha boshqa rivojlanish yuz shaklini o'zgarishlariga olib kelib. Shuning uchun buni sal ota-onalardan iltimos qilib qolardik, e'tiborli bo'lishni. Chunki bu nafaqat o'sha shamollashni tez-tez immun tizimini pasayishiga, balki aqliy rivojlanishiga yoki yuz tuzilishini ham o'zgarib qolishiga sabab bo'lishi mumkin. Chunki bu o'sha organizm endi bog'liqda bir-biriga. Shuning uchun bu narsaga e'tiborli bo'lishlaringizni so'rab qolardik. Agar sizning farzandingizda ham quyidagi shikoyatlar, ya'ni burun orqali nafas olishning qiyinligi, kechqurun og'iz orqali xurrak otish simptomlari bo'lsa, bizning klinikamizga murojaat qiling. Biz hujayra darajasida operatsiyasiz davolab beramiz. Agarda metodikamiz haqida sizga savollar bo'lsa yoki qiziqish bo'lsa, opisaniyada savollar bizni berishingiz, qoldirishingiz mumkin. Biz sizga ma'lumot beramiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha Murodjon aka, sizga katta rahmat. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar.